Mana Turkul, Alisher Navoiy ko'cha, tupik ko'chamiz. Mana bolalar yiqilib, mana suvda, maktabga, mana shu Ishtixon, bog'chaga, hamma yoqqa mana shu yerdan boradi. Mana yomg'ir tushyapti chakki. Mana bolalar mana yiqilyapti mana ariqqa. Bu mas'uliyatni kim bo'yniga oladi bu? Bu hamma yoq mana loy. Bu birinchi sinf bolalar bor, bog'cha bolalari bor. Mana yiqilyapti. Yarmi shag'al, yarmi bolota. Endi браслет yasab bering. Mana mana yurib bo'lmaydi. Shunday mana болото. Loy. Shuni mana shuni bir mas'ullar bir nima qilsa yaxshi bo'lardi. Mana ariqlarga bolalar tushib ketyapti.